ayol nega tashlandiq poliklinikada yashamoqda qishi bilan ko'mir yoqib o'tin yoqib biz o'sha yerda o'tkazdik bitta xonaga ukam onam singlim qizim hammamiz kirib olamiz chunki qish boshqa xonalarda gaz yo'q mana shu bitta qizimga uy beringlar bir qana bo'lsa ham kimyo opa bilan bordik hokimiyatga san hokimga ariza tashlab qo'yaver sanga baribir uy bermaydi dedi chunki boyadan beri eshitib o'tiribman biror maqsad yo'q uy olib ber bo'ldi assalomu alaykum azizlar assalomu alaykum tele tomoshabinlar efirda oramizdagi odamlar teleshousi ayol nega tashlandiq poliklinikada yashamoqda biz bugun aynan mana shu mavzu haqida gaplashamiz assalomu alaykum boshladik inson hayotida hamisha baxtli yashasam orzu umidlarim ushalsa va tinch farovon hayot kechirsam oilam hammanikidan ham go'zal bo'lsa deb orzu qiladi albatta insonning baxti farovonligi uning uyi ya'ni qo'rg'onining butun bo'lishi va albatta uning bor bo'lishidadir bugungi bizni qahramonimiz negadir tashlandiq poliklinikada umr kechiryaptilar albatta buni boyisini bilish istagida bizni ijodiy guruhimiz bir lavha tayyorlaganlar keling hozir e'tiboringizni mana shu lavhaga qaratishingizni so'rardim marhamat biz ijodiy guruhimiz bilan yangi yo'l tuman do'stlik mahalla fuqarolar yig'inida bo'ldik tasvirga olish jarayonida biz o'rmonova nargizaning istiqomat qilayotgan joyini o'rganib u rostdan ham tashlandiq poliklinikada yashayotgani va u joy yashashga yaroqli emasligini ko'rdik o'rmonova nargizaning onasi bizga qizi yashayotgan joyga erkaklar to'planib olishi va haydasa ham ketmasligi haqida gapirib berdi mana endi hamma erkaklab kelib o'tiradi mana shu o'zingiz ko'rib turganingizdek holat juda yam og'ir juda xaroba joyda yashayotgan ayol keling mana shu ayolni biz studiyaga taklif etamiz ular bugun tashrif buyurganlar marhamat kutib oling o'rmonova nargiza bugun studiyamiz mehmoni marhamat keling keling marhamat kelinggza assalomu alaykum marhamat besh yildan beri shu yerda yashayman besh yildan beri shu joyda yashaysiz hmm. demak adashmasam farzandingiz ham bor necha yosh o'n yetti o'n yetti qizmi o'g'ilmi qiz besh yildan beri bu yerda yashayapsiz undan oldin qayerda yashagansiz shu yerda o'zi mahallamizda turganmiz kvartira kvartira yurganmiz shu onangizni uyida hmm. onangiz ham mana shu mahallada yashaydilar shu hmm. yerd yashaydi ho'p nima uchun bu yerga kelib qoldingiz shu erim ichadigan bo'lgan boqmaydigan bo'lgan shuyea qaytib kelganman o'zim keyin uyingizda necha yil yashadingiz uyda shu yerda turganmiz kelgandan beri shu yerda turamiz ya'ni turmushga chiqib necha yil yashagansiz turmushingiz bilan to'rt yil to'rt yil yashab yana qaytib kelgansiz yana qaytib kelganmaz nima uchun aynan uyingiz onamni uyi ham mana shu mahallada deyapsiz nima uchun onangiznikida emasdek tashlandiq poliklinikada yashayapsiz keyinayillarim bilan kelisha olmasdan shu yerga chiqib ketganman qish bor yoz bor to'g'rimi sharoiti juda og'ir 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 ko'rishimiz bo'yichada qishda qanday qishda plita bilan qildikda isitadiganman isitib shu yerda turdik shu o'ziz qayerda ishlaysiz nima bilan shug'ullanasiz dalada ishlaymiz hozir dalada dalada ishlaymiz endi ishga kiramiz deyapmiz endi shunga kirdingizmi yoki endi kirasiz endi kiramiz endi kirasiz unga qadar qayerda ishlagansiz bugungi kunga shu dalada ishlab yurganmiz topishingiz qancha shu ellik ming oltmish ming topiladida ro'zg'orga ketadi shu murojaat qildingiz nima maqsadda murojaat qildingiz uy olishga demak bugun studiyada biz bilan birga murojaatchimizni onalari jo'raqulova kimyoxon ham tashrif buyurganlar kimyo opa marhamat sizni taklif etamiz studiyamizga <eous language> hozir lavhalarda ma'lum bo'ldi demak qizingiz tashlandiq poliklinikada kun kechiryapti yashayapti to'g'rimi va bu holat besh yildan beri siz shu poliklinikada yashaysiz to'g'rimi to'g'ri farzandlari nechi yoshligida aynan mana shu poliklinikaga joylashganlar farzandni mana bu chaqaloq paytida o'zim qoadim qizim uyga kelgan paytida keyin qizim yettinchi sinfga kelgan paytda poliklinikaga kirgizib qo'ydi qizimni nevaramni tushunarli nima uchun aynan u yerga mana o'zingizni uyingiz bor ekan hozir mahallaga murojaat qilganimizda onangizni hovlisi borligi uchun sizga uy hozir eng birinchi zaruriyat sifatida qaralmadi degan javobni aytishgan ekan ana hovlingiz bor ekan nima uchun aynan bu poliklinikaga joylashtirdinglar yo kimdir mahalla yordami orqali siz bu yerga joylashdingizmi man bu nima qizimni k o'isababim ikkita o'g'lim bor bitta bo'ydoq o'g'lim bor uylanadigan kelilar sal kelinlarimni tillari shatoq til sal tillari bor <laughs> o'shaning uchun qizimni birga o'tirg'izmadim shu yerga o'tir'izib qo'ydim undan oldin kelin bilan o'tirganda ham kelinlarim ushub uyga ketib qolgan kelinlarim lekin bu yechim emasku siz hozir faqatgina meni tushunishim bo'yicha hmm. uyingizdagi muammolardan qutulish maqsadida qizingizni nariroqqa ya'ni o'sha poliklinikaga joylashtirgansiz nima uchun biz bilamizki oilada baribir oila boshi qaysidir e, hmm. ma'noda so'zi o'tadigan va o'sha oilani tinchligi uchun mas'ul bo'lgan inson hisoblanadi yo'q unaqa mas mana shu qizimeni ertaga <laughs> <laughs> qizi o'n yettiga to'ladi ertaga uy joyli bo'ladi mani yetti sotix yerimni yettita bolamni o'zim olganman bui ishlab holida yigirma beshyil ishlab olganman mana ikkita xona to'rtta xonam bor o'zimning ikkita o'g'lim o'tiradi oshxonada man o'zim ikkita nevaram bilan o'tiraman bu xonamda uylanadigan bolam o'tiradi kichkina kichkina mana bu ua коммерекий magazin bo'ladiu shunaqa uyim bor a buni yetti sotik yer deganim hovlim uni ikkita o'g'limga bo'lmaydi dala yo'q bizda mana shu hovlimda dala qilaman qizingiz nargiza bilan birgalikda o'sha tashlandiq poliklinikada yashayotgan birga yashayotgan sevara ismli qiz ham tashrif buyurganlar keling ozgina ularga ham so'z beramiz siz qanday bu yerga kelib qoldingiz sevara onam bilan turardik u boradigan joyimiz bo'lmagandan keyin hozir o'tib ketdilar rahmatlik erjon aka degan odam o'shalar o'tirgizib qo'yadi biz o'tirgan joyimiz mahalla idorasiga kiritilgan edi idora bo'lib o'tirgan o'sha yerda turardik onam hozir xolam uylariga ko'chib o'tdilar men o'zim yolg'iz qoldim u yerda xolamni uylari ham ikki xona uy bo'lgani uchun manga joy e, yo'q voyaga yetgan ukam bor singlim bor xo'jayiniz turmush o'rtog'ingiz hayotmi bormi nima sababdan aynan siz ona uyiga qaytib kelgansiz turmushga chiqqanimda qaytib kelgan sababim bizni kambag'alligimiz uyimiz yo'qligi manga anavi qilishganda mahalla osh berib uzatib chiqarganda tog'amni uyidan ya'ni tog'amni uyidan olib chiqib ketishgan keyin oradan bir muncha vaqt o'tib uy o'zimizni uyimga onamni oldiga qaynonam bilan kelganimda qaynanam ko'rib e, man bunaqa uydan qiz olaman deb o'ylamogdim man eshigim eshigimni tagiga laycha it qilib ham olmasdim bilganimda shu darajada kambag'al qizni olibman deb shundan keyin kun bermay qo'ygan Uh, siz birinchi o'rinda tegishli hududiylik jihatdan fuqarolik sudiga aliment undirish to'g'risida ariza bilan murojaat qilasiz sud buyrug'i chiqariladi yana shuni eslatib o'taman ushbu ariza bilan murojaat qilganingizda sizdan hech qanday davlat boji undirilmaydi fuqarolik ishlarida alimentdan tashqari boshqa ishlarda albatta davlat boji undiriladi aynan mana shu aliment bo'yicha sizdan hech qanday davlat boji undirilmaydi agar ariza mazmuni uh, murojaatini qilish tartibini bilmasangiz man albatta o'zim ushbu holat bo'yicha yuridik yordam ko'rsataman mana bu yerda asosiy muammo uy joy degani biz bilamizki demak turmushga chiqqan ya'ni o'sha rasmiy nikohdan o'tgan o'sha zags deymiz siz zagsdan o'tgan oilalarda demak ayolni ham farzandini ham o'sha o'zini erini ya'ni tushgan xonadonida qandaydir bir ulush yoki haqqi bor degan tarafi bor menimcha bu borada masalan bular nima qilishligisi mumkin uy joy masalasiga keladigan bo'lsak turmush qurgandan so'ng er ya'ni o'sha turmush o'rtog'i ayolni va uni farzandini uy bilan ta'minlashga majburmi demoqchi bo'ldingiz agar ushbu mulk ya'ni uy joy xonadon umumiy nikoh davomida qo'lga kiritilgan bo'lsa ya'ni bular qonuniy nikohdan o'tgandan keyin birgalikdagi turmushi mobaynida sotib olingan bo'lsa bularni albatta haqqi bo'ladi teng ellik foizga ellik foiz bo'ladi agar ushbu mulk bular kelin bo'lib kelguniga qadar qaynotalarni yoki qaynonalarni uy joyi bo'ladigan bo'lsa bular faqat uy joydan foydalanish huquqigagina ega bo'lishadi hozirgi paytda to'g'ri sharoitlari o'ta darajada bo'lmagani bilan hozir <laughs> mani bilishimcha olti xonadan iborat yashayotganlari hozir ko'rsatganinglarda nima ikkita xona bitilmagan to'g'ri orqadagi sklad deganlardan katta insizroq bo'lgan taqdirda ham o'n metrdan adashmasam uzunroq xonadon uni ham ikkita xona qilsa bo'ladi lekin bular unaqaga alohida qilib kelin bilan chiqishmay qoladi deb oldini olish maqsadida poyiklinga ko'chirib qo'yganlar o'zlari o'zlari hmm. anaqa raisimiz bilan haqiqatdan marhum raisimiz bilan anaqa gaplashgan holda chiqarib qo'yganlar o'zi aslida yo'q san chiqmay turgin o'zingni uyingda sharoit bor deb raisimiz hmm. rad javobini bergan endi hozir bular hozirgi paytda ikki ming yigirma ikkinchi yilda ayollar daftarini uy joy bilan ta'minlash anaqasida uy joysiz noturar joyda yashayotgan bandga joylashtirganmiz bitta o'rmonova nargiza emas to'ychiboyeva sevara hamda to'ychiboyeva anaqa zuhra opalarni zuhra opa hozir aytayotganlaridek o'zlarini egizaklari bo'lgan fotima opa yangi hayot ko'chasi o'n to'qqizinchi uydan yangi uy sotib olib hovli sotib oldilarda o'zlarini uylarini ikki marta bo'lib berish sharti bilan o'zlarini egizagiga berdilar bularni o'zlariga mana hozir ikkita fuqaroyimizga ham subsidiya asosida uylar bizni o'zimizni hududimizda yo'q yangi yo'l tumanini gulbahor saxovat mahallalarida arzon uy joy qurilyapti o'sha joylardan taklif qilingan sotib olishga bularga taklif qilingan' subsidiya asosida pростa uy joy bular o'zi biz davlat ichida ishlamaymiz faqat kunbay qilamiz kunbay bo'lgandan keyin biz u yerga ko'chib bormaymiz deb o'zlari anaqa qilganlar lekin shunda ham rasmiy darajada rasmiy ta'rifda ikki yuz <laughs> sakson beshinchi ikki yuz o'ttiz yettinchi sonli qaror bo'yicha bir ariza bilan murojaat qilmaganlar subsidiya asosidagi oh, hop taklif etmaganmisizlar davlat <laughs> ishiga ishga kirib uh, o'sha yerda ishlab o'sha oylikdan o'tkazish imkoniyatlari borku mm -hmm. taklif berganmisia yo'q taklif qilingan siz aytganingizdek umid mchjda bizni qo'shni mahallamizda bo'lgan umid mchj mahallasida tovuq fabrikasi bor tovuq fabrikasida o'rmonova nargiza ishlaganlar xo'jayinlar bilan birga ham ishlashdi ular keyin nargizani to'g'ri anaqa sektor rahbari anvar sultonov birgalikda iltimos qilib ham kirgizganmiz bu narsa uch marotaba takrorlandi mahalla <laughs> <laughs> aytyapti <laughs> to'g'rimi sizga bergan takliflari bor ekan ish bilan ham ta'minlaymiz deyapti kradi yo'q bo'lganmi shunaqa holat bormi <laughs> yo yolg'on ayti gapga qo'shilib boaman bo'ganmhl taklif berilganassalomu alaykum hozir bular aytganlari to'g'rimi shu to'g'ri to'g'rimi hamma aytgan gaplar to'g'rimi aana bu yerda bitta narsani tushunib olinglar bu yerda hozir asosiy rolni asosiy rolni oylar o'ynayapti qiz chetda turibdi hozir chunki bitta narsa borki hozir sizga tushuntiryaptilar o'sha subsidiya asosida ishga kirganingizdagina bu amalga oshadi deyapti lekin bu yerda bir narsa borki man kunbay ishlayman deyapsizda davlat ishida ishlolmayman deyapsiz lekin man kun bay ishlayman lekin manga uy qilib berlaring degan taklif tashlayapti ishga kiraman yo ana endi agar siz ishga kirganingizdan keyin qonuniy ishlaganingizdan keyin va sizga tushuntirishyapti subsidiya asosida boshqa mahallada bo'lgandan keyin sizlarga yordam beramiz degan narsani qo'yib beryapti yana bundan ortiq nima qilib bersinlar bular qonun darajasida imkoniyatidan kelganda sizlarga yo'nalishini beryaptilar demak shu yo'nalish asosida ish qilinglarda a lekin hozir <coughs> bu yerda turib olib misol uchun aybdor deputat hozir sizlar aybdor qidirganinglar bilan hech kim sizlarga yordam bermaydi bu yerda aybdor qidirish kerak emas bu yerda o'sha imkoniyatinglarni qidiringlar mana hozirgi aprel oyini boshlag'ida adashmasam anaqa soljon fayz fermasi borda bizda soljon fayz fermasiga mayli manga sut sog'uvchi bo'lib ikki million oylik qilib beraman mayli ertabdan kechgacha sakkiz soat o'tirmasin ertalab ikki soat kechki payt ikki soat sigir sog'ishga ham deb odam qidirishdi işte. bu masala bo'yicha ham hamma joyga biz anaqa qildik o'zimizni bitta alohida kanalimiz bor o'sha yerga gruппаlarga ishlarni iş tashlaymiz lekin u yerda ishlashni xohlashmadi nargizaga yo'q fermada ishga kiraman desa buni bugun dаже bugunni o'zida ishga joylashtirish joylashtiri firma qanaqa qil qirqta sigir qana soladi kim yopa endi oson ish bo'lmaydi keling boshqa savol beraylik sizni ma'lumotingiz qanaqa o'rta ya'ni maktabni bitirgansiz yoki maxsus ixtisoslashgan kollejni bitirganmisiz yo texnikumni faqat maktabni bitirgansiz to'g'rimi maktabni bitirgansiz demak o'rta ma'lumotli bo'ladida to'g'rimi endi e, kimyo opa o'rta ma'lumot bilan endi bularni boshqa ishga hozir kechirasizku ikki million so'mlik e, aynan ikki soat ertalab ikki soat kechqurun fermada ishlash ya'ni sigir sog'ish ham menimcha kechirasizku bu farroshlar olayotgan maoshdangina ko'proq maosh taklif qilishyapti yaxshikatta kattahanjoningiz sog' bo'lsa to'rt <laughs> minchaz sog' salomat bo'lsa nimaga ishdan qochasiz nimaga sizga davlat tep tekinga uy berishi kerak soppa sog' odamga nimaga o'z farzandingiz sizni xonadoningizga sig'maydi birinchidan nimaga poliklinikaga olib borib bosh narsani qizim o'tkazib qo'ydingizda o'zingiz uy talab <laughs> qilib yuribsiz birinchidan ikkita o'g'lingiz bor ekan bolalaringizni <laughs> yoningizga olib uy qursangiz bo'lmaydimi yerdan tuproqni olib guvala g'isht qilsa ham uy bitadi o'shanga bo'pti qasda opa. Sizlarda dangasalik bor kechiryo' yo'q mayli yer bersa uchastka bersa quramiz biza uchastka uyinizni ahvolini uh, ko'rdim hozir achinmagan odam achinib ketdi nahotki no, soppa sog odamlar shunaqa holatdagi uyda yashasa qarasanglar bo'lmaydimi ua masalan sizga birov chetdan kelib qilib bermaydi o'z qo'lingiz bilan yaratadigan joylariga ham qo'lingiz bilan qiladigan ishlar borku mayli pulga sotib olmang qo'lingiz bilan nimaga uy joyga qaramagansizlar demak o'shandan ko'rinib turibdiki loqaydroqga <laughs> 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 o'xshab turibsizlarda endi xola qarangdar xola bizga yman uchastka bersa biz quramiz yetti sotik joygayetti sotik joyga qanqa qilib kelinlari o'tiradi yetti sotik joyga nimaga o'tirmaydi odamlar yigirmatalab g'irt begonalarni men dala qilaman famidr agaman bizaga yer sotib oldigan pulimiz yo'q fermer hammasini sotib olgan fermerlar sizga savodxonlik ya'ni huquqiy savodxonlik bo'yicha bizni huquqshunosimiz gulnozaxon yordam beradigan bo'ldilar albatta sizni mana shu ishga joylash va albatta muntazam ish bilan ta'minlanib turishingizga nigor opam mas'ul bo'ldilar va albatta mana shu uy joyni aynan uh, kam ta'minlangan yoki uy joyga muhtoj bo'lgan qatlamni uy joy bilan ta'minlash bo'yicha deputatimiz olma aka albatta o'z zimmalariga oldilar o'ylaymizki bugungi uh, bizni ko'rsatuvimizdan so'ng sizni muammoyingizda ijobiy o'zgarishlar bo'ladi faqat bitta narsani iltimos qilaman ko'pchilik shularga o'xshagan fuqarolar insonlar ayollar inson qadri gender tarafidan ham ishonch yo'qolmasin adolatli vijdonli deputatlar davlat organlari bor sizlarni nima deysizlar mono markaz hozi tashkil etilgan shu yerda o'qitib stipendiya to'lanyapti sevara bundan xabaringiz bor qaysi sohaga qiziqishinglar bo'yicha o'qitib o'sha masalan to'rt oylik kurslar bor olti oylik kurslar bor ikki oylik kurslar bor lekin u stipendiya to'lab beradi shunda o'qitib keyin boshqa joyga ishga joylasak qanaqa bo'larekan bu haftada bilasizlar uch kun bo'ladi shu jarayonda ham ishlashinglar mumkin masalan siz aytgandek anaqaga tikuvchilik oddiy misol eshonobodda boshqada bor shunga anaqa o'qitishni ok, xohlamaysizmi o'qitib ok, agar siz biron bir ish bilan ta'minlabh lekin hozir aytayotganingiz yo'q o'qimayman desangiz artelga ishga kirgizishga yoki anaqasiga xudo xohlasa uni harakat qilamiz siz aytganingizdek tashlaganmiz gruppaga undan tashqari хотя бы o'zingiz uchun ma'lumot kelajakda kerakligi uchun buxgalteriya kurslari bor kompyuter kurslari bor psixologiya bor masalan tikuvchilik bor shu bo'yicha nima deysiz yoki mana siz hozir uyingiz yo'q to'g'ri sevarani ham hozir mana opalar olgan uyga balki subsidiya asosida issiqxona qurib berilar nima deysizlar yo tikuvchilik qilishni tikuvchilik qilishni sevaanaqa siz bilan nargiza ko'p gaplashganmiz tikuvchilik qilishga xohishim yo'q degansiz o'zingiz mana to'g'risi man siz bilan ko'proq ikkalanglar bilan man o'zim gaplashganman to'g'ri man bu yo'nalish bo'yicha ishlamaganman mana sevara aytgan gapdek lekin gaplash taklifimiz xohlasanglar o'qitib ishga kirgizamiz xohlasanglar davlat ishiga shunday hozir kirgizamiz qaysi biriga haqqoniy yaxshilab o'qitadigan bo'lsa man o'qib o'rganib olaman chunki hunar o'zimga kerak hunarim bo'lsa man yurmayman dalada qiynalib issiqqa kuyib man o'zim uchun o'tgan yili shunga harakat qildim lekin foydasi bo'lmadi haqqoniy yaxshilab o'qitsa man o'qiyman o'qiysizlarmi o'qimayman mayli mayli man o'qiyman r taklif uchun rahmat, rahmat albatta imkoniyatlar h qarashimiz kerak bular o'zi uyi yo'q uyiga muhtoj o'zi ijtimoiy yordamga muhtoj odam bularni boshiga o'qishga borib oldin vatanini qilib beraylik uyinan qilib beriyglik uy <laughs> joy qilib olay birinchi yordam puli da, temir daftarga qo'yaylik prezidentimiz berayotgan kafolatlardan foydalansin imkoniyatlardan faqat qog'ozda emas amalda siz misol uchun to'g'ri prezidentimiz tomonidan berilayotgan imkoniyatlar hammasini qilib beryapsiz lekin o'sha prezidentimiz tomonidan imkoniyatlar berilayotgan bo'lsa inson qachon amalga oshiradi qachonki u ruhan tayyor bo'lsa lekin bular hozir aytayapti, men ma o'qimayman men o'qimayman men uh, kunbayli ishlayman menga uy qilib beringlar deyapti <sharp> islayman <inhale> deyaptiyu siz de to'xtab turing siz hozir bularga vatanini qilib bergin boshqasini qilib bergin vatanini qilib berishdan oldin bular o'sha davlat ishiga kirib qoyillatib qo'ysin endi qoyillatib qo'ysa siz n to'xtang olim aka z bitta narsani tushunib oling siz hozir man tadbirkorman man uman deyapsiz tushmaydi bular bular tushmaydi yo'q yo'q yo' siz hozir o'zingizni misol uchun tadbirkorlingiz bor imkoniyatingiz bor siz yordam bera olasiz siz yordam beraolasiz chunki orqangizda kerakli mablag'ingiz bor lekin bularga bular davlat tomonidan o'sha mablag'ni oshirish uchun chapa ikki qo'lda chiqadiyu taklifi Teklif, teklifinim... Teklif e avvalambor bular psixologni suhbatidan o'tsin yaxshilab albatta avval o'zida ishonch orttirsin avval maqsadini qo'ysin chunki boyadan beri eshitib o'tiribman biror maqsad yo'q uy olib ber bo'ldi man kunbay ishlayman manga uy olib ber shu ko'rsatuvingiz ijobiy bo'lishi uchun man tadbirkor sifatida bularni hisob shotini ochinglar man birinchilardan to'lab beraman o'zim bola chaqamdan orttirib azizlar bu oramizdagi odamlar ko'rsatuvi bejizga mana shunday nom berilmagan aslida savob qilmoqchimisiz yaxshilik qilmoqchimisiz uzoqqa bormang eng avvalo yon veringizga ya'ni qo'ni qo'shnilarga e'tibor bering ana o'shalarga mana shunday holatda yashayotgan insonlar bo'lsa oz bo'lsada qo'lingizdan kelgancha qalbingizdan chiqargancha yordamingizni ayamang o'sha insonlarni to o'la o'lgunicha albatta duolarida bo'lasiz sizlarga aytmoqchi bo'lganimiz mana shulardan iborat edi barchangizga mustahkam salomatlik eng muhimi tinchlik va xotirjamlik tilagan holda siz bilan xayrlashamiz yana uchrashamiz saomat bo'ling